Dok ara se ko'rinishidan yosh, tilidan keladimi yo'qmi degan ishonchsizlik. Tadbirlar bo'ladi maktabda, tadbirlar tashkil qilishadi, sahna ko'rinishlari qilishadi, raqslar qo'yishadi va shunaqa narsalarga ko'p qiziqdim. San'atga aloqador. Manda unaqa yorqin qiziqish bo'lmagandi biror narsaga. Maktabni bitirib сразу institutga kirish kerak degan qonun bor edi, bu stereotip, degan stereotip. Qo'lidan ish kelmaydi, yosh bola degan nazarda yondashilardi, o'qish kerak emas deb zapret qo'yadigan, balki men bugungi kunga yetmagan bo'lardi, balki shunaqa qilib mayli deb o'tirib qolgan. Yaqinda ijtimoiy tarmoqlarda 23 yoshli o'qituvchi 1 milliard so'm mukofot olgani haqidagi xabarlar tarqaldi. Shu xususda ular bilan yaqindan tanish maqsadida biz ularni studiyamizga taklif qildik. Mohira, xush kelibsiz. So'ramoqchi bo'lgan eng birinchi narsam o'quvchilaringizning yutug'i haqida. Siz ham olimpiadalarda g'olib bo'lgansiz, o'quvchilaringiz ham g'olib bo'lishyapti. Ayting-chi, qaysi biri sizga ko'proq quvonch beradi? O'zingizning yutug'ingizmi yoki o'quvchilaringizning yutug'i? Ikkalasini solishtirish sal noto'g'ri deb qarasa, lekin mani ko'proq xursand, yana ham nima deydi, ichingiz to'lib ketadi ko'proq o'quvchingiz g'oliblikni qo'lga kiritsa. Masalan, man shaxsan o'zim emas, o'quvchilarim g'oliblikni qo'lga kiritganda juda ham xursand bo'lganman. Ayniqsa ularni olimpiada qatnashish jarayonida siz anaqa deb o'ylaysiz, qaniydi ulamasda o'zim kirib qatnashib chiqsam deysiz, boshqacha bo'ladi. Hammasini o'zim zo'r qilib chiqsam ularni o'rniga. Ha. O'zingiz kirib chiqqaningiz osonroqda, chim ularni olimpiadaga kirib, natijasini kutib, ularni yopilishda qanaqa medal olishini o'ylash juda ham hayajonli bo'ladi. Demak, sizda qandaydir pedagogik qobiliyatlar ham bundan ham yuqori, o'zingizning fundagi yutuqlaringizdan ham yuqori. Qanaqa bo'ladi o'zi sohani yaxshi bilish bilan shu pedagogik qobiliyat ikkalasini o'rtasi bir-biriga bog'liqmi? Manimcha, baribir pedagogik tomondan odamda qobiliyat sal pal bo'lishi kerak, chunki masalan hamma ham yaxshi bilgani bilan uni tushuntirib bera olmaydida, uni chiroyli ifodalay olmaydi, nima deydi, chunki man o'zimda ham shunaqa o'quvchilar bo'lgan, juda ham yaxshi tushunishadi, lekin uni fikrini ifodalash qiyin ularda, hali balki yaxshi shakllanmagandir, balki keyinchalik shakllanar, shuning uchun baribir pedagogik qanaqadir tushuntira olish qobiliyati bo'lishi kerak odamda, manimcha. Ixtisoslashtirilgan maktabda dars berasiz. Ta'lim sifati bo'yicha umumta'lim maktabidan qanaqa farqi bor? Endi ixtisoslashtirilgan maktabda birinchi o'rinda o'quvchilarning kontingenti ham boshqacha bo'ladi. Masalan, u yoqqa butun respublikadan o'sha maktabda o'qish xohlovchi bolalar, ya'ni tayyorlanadi imtihon uchun va e'tibordagi maktab bo'lgani uchun yaxshi kontingent yig'iladi u yoqqa va u yoqqa kirgan o'quvchilarning o'zini ham nima deydi, dop qarasa yaxshi bolalar keladi u maktabga birinchi o'rinda. O'qituvchilarga keladigan bo'lsa, u yoqda ham bab o'zini ma'lum bir kriteriyalar asosida o'qituvchilar olingan bo'lgani uchun oddiy maktabga nisbatan bab farqi bo'ladi. O'qituvchilik sharoiti, masalan, oddiy maktablarda ko'p nolishadida o'qituvchilar qanaqadir majburiy mehnat yoki oylik kamligidan nolishadi. Bu maktabda o'qituvchilarga sharoit yaxshimi? Ha, boya aytgandek, o'sha e'tibor markazidagi maktablardan bittasi bo'lgani uchun u yoqda hamma narsa asosan hamma narsa nima deydi, to'g'ri tashkillashtirilgan deyishim mumkin. Agar hozir oylik haqida so'raydigan bo'lsam, sizga qanaqa savol tuyuladi bu? Oylik masalasida, masalan, menda hozir 6-kurs talabasi bo'lganim uchun menda pedagog degan diplom yo'q. O'shaning uchun menda pedagogning oyligi emas. O'shaning uchun pedagoglik oylik haqida bir narsa deya olmayman. Men xalqaro olimpiada tayyorlovchi trener sifatida ish faoliyat olib boraman. Shuning uchun ularning oyligiga men biror fikr bildira olmayman. Mana shu maktabga ishga kirishingiz qanaqa bo'lgan o'zi? O'zi maktabni, o'zim litseyni bitirgandan keyin 2009 yildan boshlab o'z olimpiadaligiga tayyorlash boshlaganman. Lekin ofitsial ko'rinishda birorta ishlamaganman u payt. Ya'ni repetitorday o'qitasiz-ku, shunaqa ishlash boshlaganman. 2021 yilda ofitsialni, ya'ni rasman maktabga kirganman. Ungacha ham dars o'tib berardim. Ularni o'zi taklif bilan chiqishganmi sizga? Ha. Maktabda o'quv ishlari bo'yicha direktor o'rinbosari bo'lgan, ular bizani jamoamizga qiziqib qolganlar va bizani ishga taklif qilishgan. Siz yutuqlaringizni orqasidan ko'pchilik o'ylash mumkin, tanish bilish bu, lekin yo'q, bizani eshitib qolishgan, shunaqa o'quvchilar tayyorlashimizni, shuning uchun keyin bizani rasmiy ishga taklif qilishgan. Shunaqa qilib biz Ibn Sino maktabiga o'rnashganmiz 2021 yil. Yaxshi, sizda ham olimpiada, ham universitetdagi o'qish, ham maktab ular og'irlik qilmaganmi sizga? Albatta, qiyin, vaqt muammo bo'ladi. Hammasiga ulgurish, ba'zida ulgura olmay ham qolamiz. Shuning uchun qaysidir joylarda takoy, nima deydi,
nimanidir qila olmay qolganingiz hisobiga побочный effekt bo'ladi. Da, lekin harakat qilamiz. Undan ham tashqari siz shu kungacha o'zingiz qiyinchilik deb atadigan nimalar duch keldi, qanaqa yengib o'tdingiz ularni? O'qishda emas, ko'proq ishlash jarayonida ko'proq qiyinchilik tug'ilgan. Boshida, masalan, endi ishlash boshlaganimizda nima deydi? Student, endi bundoq qarasa ko'rinishidan yosh, nima qo'lidan keladimi yo'qmi degan ishonchsizlik atrofdagilarda bo'lgan. Bundan tashqari mana shunaqa mayda nuanslar bo'lgan. Shu asosan ko'proq qiyinchilik tug'dirgan. Kollegalaringiz orasida-chi, o'qituvchilar orasida? Men shu narsani bilaman. O'zim ham qisqa vaqt o'qituvchilik qilganman, borganman. Yosh, siz aytganingizdek, bu hali yosh, tajribasi yo'q, umuman ham biladi, hali o'qiydi degan narsalar bo'lgan. Sizda kollegalaringiz orasida bo'lganmi shunaqa qiyinchilik? Endi men hozirgi kollegalarim deya olmayman, lekin umuman masalan, atrofdagilarning orasida shunaqa fikr bo'lgan. Lekin masalan, uje bitta o'quvchilaringiz natija ko'rsatgandan keyin, tushunarli. Demak, natija bilan uni og'zini yopib qo'ysa bo'ladi. Ishingizni faktichki isbotlaganingizdan keyin uje gapirish shart emas. To'g'ri. Ijtimoiy tarmoqlarda faolmisiz? Ijtimoiy tarmoq, masalan, maksimum faol bo'lgan narsam Telegramda kanal bor. Qayerdaki biz nimadir eksperiment qilsak, yuklab borish mumkin yoki qanaqadir kurslar tashkil qilsak, u yoqda ma'lumot berish mumkin. Maksimum shu. Naqa juda ham faolman deya olmayman. Faqat shunaqa kontent ko'rasiz. Shunga sohaga aloqador. Ha. Shunga harakat qilaman. Ko'rish nuqtai nazaridan biz harakat qilaman shunaqa narsalar ko'proq ko'rishga, lekin endi hamma odam ba'zida chalib ketib qolasiz. To'g'ri. Bu to'g'ri. O'z bo'sh vaqtlaringizda nima qilasiz? Bo'sh vaqt bormi sizda? Bo'sh vaqt bor, nima deydi? Uni faqat to'g'ri tashkillashtirsangizgina bo'sh vaqt paydo bo'ladi. Hozir institut va maktabda dars berishdan tashqari harakat qilaman bo'sh vaqt topib sport bilan shug'ullanishga. Ya'ni baribir nima deydi? Odam yoshi kattalashaveradi. Aqliy faoliyatdan tashqari jismoniy faoliyatdan bo'lish kerakda. Masalan, men o'zim sezaman, jismoniy faoliyat bilan odam, masalan, bizda sidyachiy obraz jizniida, ya'ni o'tirib, dars o'tasiz, masala yechasiz, o'tirib ish qilasiz, bu ham bo'lmaydi. Shuning uchun qayta balans ushlashga harakat qilaman. Demi bo'sh vaqtlaringizda faqat sport bilan. Qanaqadir hobbilaringiz yo'qmi undan tashqari? Yo'q, hobbi, boshqa hobbiga vaqtim yo'q. Vaqtim yo'q, to'g'ri. Yo'q hobbi, yo'q bu ish. Agar kimyoni tanlamaganingizda, shu yo'nalishni tanlamaganingizda nima tanlagan bo'lardingiz? Men agar kimyoni tanlamaganimda, bu yo'nalishdan ketmaganimda, balki men o'ylab ko'rmaganman. Hozir o'ylashim vaqt. Nimaga ko'proq qiziqasiz undan tashqari? Tadbirlar bo'ladi maktabda. Tadbirlar tashkil qilishadi, sahna ko'rinishlari qilishadi, raqslar qo'yishadi. Mana shunaqa narsalar ko'p. San'atga aloqador. Balki. Lekin bu sohada men uchun menda talant uncha emas. Lekin menga o'sha narsalar qiziq edi. Menga yoqardi. Maktabda faol bo'lgansiz. Ha. O'zi kim sababchi bo'lgan kimyoga kirib kelganingizga? O'zi mana akamlar xalqaro olimpiadalarda g'oliblik qo'lga kiritgandan keyin ular xalqaro olimpiadalar o'quvchi tayyorlash boshlashganda student bo'lishgan. Xuddi men qilgan ishni ular o'zini studentlik davrida qilishgan. O'shanda endi mana akamlar olimpiadalarda yutgani uchun bu oilaviy an'ana bo'lgan. Men eng kichkina farzandman, uyimdagilar ham davay sanam o'sha olimpiadaga tayyorlanish. Shunda o'zingiz majbur bo'lgansiz. Ha, men qanaqa neutral yondoshganman, chunki masalan u paytlari 9-sinfim oxirida desak, menda unaqa yorqin qiziqish bo'lmaganda biror narsaga. Masalan, ba'zi bolalarda bo'ladi, o'zini juda ham kuchli xohishi bo'ladi. Men u deyman, bu zo'r deyman, lekin menda shaxsan unaqa bo'lmagan holat. Menda tabiiy fanlarga qiziqish bo'lgan. Aniq xohishim, kuchli xohish menda unaqa bo'lmagan. Ota-onamning taklifi bilan shu narsaga kirganman va o'qishni boshlaganman. Boshida qiyin bo'lgan, boshida unchalik qiziq bo'lmagan men uchun. Endi kimyo qiziq tuyulmaganda menga, lekin ichiga kirish boshlaganimdan keyin yoningizda o'sha haqiqiy chiroyi ko'rsatib bera oladigan odam bo'lsa, masalan, o'qituvchingiz bo'lsa, tushuntirsa, chiroyli qilib, sekin-sekin yoqtirish boshlar ekansiz. Va menga shuna qilib kimyo yoqib qolgan. Demak, hech qachon kech emas. Masalan, siz maktab bitirguningizcha aynan kimyoga yo'naltirilmagansiz-da, keyinroq hech qachon kech emas.
Biz tomosha qiladiganlarga ham bu motivatsiya bo'lish kerak shaxsan o'zimda ham nimandir boshlash uchun hech qachon kech bo'lmaydi. Shu yoshlarni eslaganda bir narsani o'ylayman, shu yoshlarning orasida hozir surish kerak degan trend bor. Siz ham bexabar bo'lmasangiz kerak. Sizda ham qachondir bo'lganmi endi qadr ketish kerak zodan nimandir to'g'risinda hozir ham bor. Qaysi ma'noda ketish kerak? Qaytib kelish. Ha, nimandir o'rganib kelish. Masalan, chetga ketish men doim meni hayotimdagi oxirgi yillardagi qonun qoidalardan bittasi bu nimandir o'rganmoqchi bo'lsang doim sifatli beriladigan o'sha bilim beriladigan joydan borib o'rganish kerak. Bekorga vaqt sarflagandan foyda yo'q chunki men qachondir shunaqa qilib vaqtim sarflaganman-da. Bilim masalan bu yoqda agar o'zingiz xohlagan bilimni olmasa ekansiz nima endi ketish kerak emas. Imkoniyat bo'lsa, imkoniyat bo'lmasa ham imkoniyatini topib ketish kerak. Men bizda eng yomon narsa men bolalarga ham o'zim o'quvchilarimga ham aytaman. Maktabi bitirib sразу institutga kirish kerak degan qonun noto'g'ri-da. Bu stereotip, juda ham noto'g'ri stereotip. Butun masalan, sразу kira olmasdan, kira olgan universitetingizga kirib, mayli deb o'qib, butun umr shu sohada ketgandan ko'ra mayli 1-2 yil yo'qotingda, o'zingiz xohlagan yo'nalishda, o'zingiz xohlagan manzillarga borib o'rganish uchun o'sha vaqtingizni sarflab, biroz kech bo'lsa ham o'sha joyga keting. Butun umr ketmaydi-da, butun umr o'zingiz xohlamagan narsani afsus qilib o'tgandan ko'ra nechadir yil yo'qotib, o'zingiz xohlagan, o'zingizni haqiqiy maqsadingiz sari yurganingiz to'g'ri bo'ladi-da. O'ylashga vaqt kerak-da, baribir. Albatta, bu juda ham noto'g'ri stereotip. Masalan, meni o'quvchilarim, nima deydi, tendensiya o'zgaryapti-da. Men sekin bir maktab bitirib, 1 yil peririf olishadi. Va masalan, tilinda muammo bo'ladi. Bizda shunaqa bo'ladi, bolalar butun vaqtini kimyoga sarflagani uchun ba'zilar ayiq solishga ulgurmay qoladi-da, chetga ketish uchun bab til kerak. O'tdi va boshqa tilda o'tiladi darslar. Shuning uchun ingliz tilisini tiklab olib, nima deydi, yetarli darajaga ko'tarib olib, keyin 1-2 yil tashlab ketishyapti-da. Ba'zilar bu yoqqa kirib, o'zi xohlagan sifatli bilimni ola olmagandan keyin bu yoqni tashlab keyin ketishyapti. Mayli, nima bo'lgan taqdirda ham ma'lumotni to'g'ri qilishyapti. Xuddi shu aytganingiz, odamning missiyasi bor-ku, o'zi o'zining yo'nalishi bor. Masalan, sizniki kimyo bo'ladigan bo'lsa, kimnikidir matematika u deydi masalan, o'zi o'sha yo'nalishda yorqin o'zini ifoda qilib beradi. Shuni qanaqa qilib kashf qilish mumkin masalan, u odam, yosh bola, maktabda deylik, u bilmaydi qaysi yo'nalishda yaxshiligini bilmaydi. Qanaqa qilib shuni ochib olsa bo'ladi? O'zimdan primer olib aytadigan bo'lsam, maktabda hamma o'qiganda ba'zi kimdir hamma fanni 100% yaxshi o'qilmaydi, kimdir qaysidir fanni ko'proq yoqtiradi, yaxshiroq o'qiydi. Xohlamay qiladigan narsasi va xohlab qiladigan narsasi bo'ladi. Shunaqa qilib qiziqishlarini sekin bilib olsa va uni tekshirib ko'rsa bo'ladi. Masalan, mana tabiiy fanlarga logikasi yaxshi ishlaydigan bo'lsa, qobiliyati bo'ladigan bo'lsa, tabiiy fanlarni o'qitib ko'rish kerak. Ko'rish kerak dinamikada o'sish bormi? O'qiyotda o'qish jarayonida nimadir o'zgardimi, progress bormi, yo'qmi, shunga qarab situatsiyani analiz qilib, xulosa chiqarsa bo'ladi menimcha. O'sish bo'lmasa, unda keyin boshqa qobiliyati bor sohaga yo'naltirish kerak. Tekshirib ko'rish kerak. Bittada bitta qarab 15 minut ichida uni qobiliyatini aniqlash imkoni yo'q. To'g'ri. Bunda ota-onaning ham o'rni katta bo'ladi. Juda ham katta, juda ham katta. Siz qiz bola sifatida qanaqadir qiyinchilikka uchratdingizmi? Shu jamiyatda qizlarga bilasiz bizda qiz bola o'qish unchalik shart emas, qiz bola oshxonada faolroq bo'lish kerak degan narsalar bor. Siz duch keldingizmi shunaqa? Yo'q, xudoga shukr bizning oilada umuman unaqa fikrlash yo'q. Bizda doim birinchi o'ringa o'qish, o'z ustida ishlash qo'yilgan, o'shaning uchun hamma sharoit yaratilgan. Shuning uchun menda shaxsan unaqa muammo bo'lmagan, lekin men muammo bo'lgan do'stlarim bo'lgan, ko'rganman. Ish jarayonida ham o'sha aytgandek menda boshida nima deydi diskomfort beradigan narsa qo'lidan ish kelmaydi, yosh bola degan nazarda yondoshilar edi. Lekin hozir hammasi sekin joyiga tushyapti. A tak men oilam unaqa bo'lgani uchun menda qiyinchilik tug'dirmagan. Yaxshiyamki, agar bilmadim, men unaqa oilaga tushib qolgan bo'lganda o'qish kerak emas deb zapret qo'yadigan, balki men bugungi kunga yetib kelmagan bo'lar, balki qatadir mayli deb o'tirib qolgan bo'larmidim. Bo'lishi mumkin. Qanaqadir siz bu stereotipni buzgan ham bo'lasiz, masalan, o'sha 23 yoshli odam hamma narsani qila olishi mumkin. Ko'pchilik ham ko'rib bilsa bo'ladi, yosh bola shuncha pul topib, ya'ni bu fokus bu yerda pul emas, albatta, shu yutuq o'zingizdan tashqari shuncha bolalaringiz bor, ularning yutuqlari bor, tayyorlagan. Bu juda ham havaslarli. Nima deb o'ylaysiz, sizning eng kuchli tomonlaringiz nima? Menimcha to'xtamasligim. Ya'ni
nima desam ekan, mening fikrimcha, mening xarakterim sal qattiqroq bo'lgani uchun menga qarshilik bo'lganda to'xtamayman. Qarshilik qancha ko'p bo'lsa, shuncha nima deydi? Oldinga harakat qilaman. Oldinga harakat qilgim keladi va shuning uchun ham men o'shanaqa qaysidir nuans bo'lganda, qanaqadir momentlarda to'xtab qolmaganman. Masalan, bo'lgan, haqiqatda qanaqadir konfliktli momentlar bo'lgan, qanaqadir qiyinchiliklar bo'lgan, men o'sha paytda juda ham haqiqatda odam moralni siqilib qoladi-da. Shunaqa paytlari men tashab qo'ymaganman-da. Agar tashab qo'yganimda konflikt bo'lgan, eslab ayta olasizmi? Endi ko'p, mayda chuda, masalan, ishlash jarayonida bo'lgan. Endi detalni kirsak, ko'p muammolar bo'lgan. Endi hamma ishida babi bo'ladi unaqa narsa. Shuning uchun shu tomonim yaxshi deb o'ylayman. Kuchsiz tomoningiz-chi? Shunaqasi ham bormi? Dangasalik. Dangasa. Dangasalik. Bu juda ham yomon, juda ham yomon. Nima deydi? Odam eng katta dushman va o'zi deydi-ku. O'zingizni yengib turib shu ishni qilmasangiz, qolib ketadi. U atrofingizdagilarga vobshe bog'liq narsa emas. Shuning uchun eng yomon tomonim shu dangasalik qilib qo'yaman deb asta. Dangasalik shunaqa narsa tortib ketaveradi-da, bir marta dangasaliksiz, yana orqasi shunaqa tortib. Shunaqa aytadi, eshigini yengil bo'lsa yotaqaman. Shunaqa o'tirsangiz, o'tiraverasiz. Juda yomon. Yoqtirmayman shuni. To'g'ri. Hamma o'z ishimizga harakat qilish kerak. Nima deya olasiz shu qanaqadir zo'r motivatsiya bo'lsa, nimadir deng yoshlarga sizga o'xshab kamida yutuqlarga erishish uchun nima qilish mumkin? Nima qilish kerak? Yoki qanaqadir qoida bormi? Endi hammasini yig'ib chiqaman desiz, ko'p bo'lib ketadi. Nima asosiy nima deyishim mumkin? Men doim aytaman. Esdan chiqishi kerak emas. Men o'zim uchun. Men o'zim uchun pravilalarimdan bittasi hayotimdagi mening hayotim uchun mas'uliyat mening bo'ynimda. Ya'ni nima qilsam, men o'zim uchun o'zim qilaman, hech kim meni cho'qib bermaydi. Shu narsani esdan chiqarish kerak emas. O'tirsangiz ham nimadir qilayotgan bo'lsangiz ham esdan chiqmasin, shu hammasini siz baribir o'zingiz uchun qilasiz. Va natijasini ham o'zimiz ko'ramiz. Shuning uchun mas'uliyatni unutmagan holda oldimizga maqsad qo'yib, o'sha maqsad sari yuramiz, to'xtamaymiz, stereotiplarga chalg'imaymiz. Va u maqsadga erishgandan keyin to'xtab qolish kerak emas, keyingi undanda yaxshiroq maqsadlarni qo'yish kerak. Mening xayolimdagi eng asosiy qoidalardan bittasi shu. Maqsad deganda sizning eng oliy maqsadingiz nima hozir? Eng oliy? Eng oliy maqsadim topda bo'lish, ya'ni elita deydi-ku, qanaqa elita? Ilmiy jamiyatning elitasini ichida bo'lishni juda ham xohlayman. Shunaqa jamiyatda yashashni xohlayman. Atrofimdagi hamma shunaqa dunyo qarashi keng, fikrlashi tiniq bo'ladigan odamlar bo'lsa, shu okruženiyadan, shu muhitdan chiqib ketmaslikni xohlayman. Demak, va u muhitda turish uchun doim o'zini odam nima deydi, bilimini charxlab turish kerak, o'zini ustida ishlash kerak. Shunaqa qilib, shunaqa hayotda yashash xohlayman. Hozir bormi shunaqa hayot? Ha, biz sekin-sekin baribir odam o'ziga o'xshaganini tortadi. Masalan, atrofimda shunaqa odamlar ko'p. Ya'ni hozir ular yosh. Ya'ni ular mening do'stlarim, mening akalarim, opalarim. Hali ular yosh, hali ular o'zini ustida ishlash protsessida, lekin ularni o'zini ustida ishlashiga qarasangiz, ular kelajakda oldi odamlardan bo'lishadi. Ya'ni ilmiy jamiyatda. Shuning uchun asta-sekin yetilyapti. Mening fikrimcha unaqa jamiyat. Qanaqadir xususiy rejami orzumi bormi? Masalan, nimadir ochaman, qanaqadir universitet ochaman yoki shunga o'xshash. Men biz nima deydi, kichkina jamiyatchamiz bor, ya'ni qanaqa? Mening akalarim, mening o'qituvchilarim va meni bilan o'qigan do'stlarim, men o'qitgan o'quvchilarim. Biz kontakt uzvormaslikka harakat qilamiz. Birga nimadirlar planlashtirib qilamiz-da. Balki kelajakda kattaroq loyiha boshlasak birga ishlaymiz degan planlar bor. Xudo xohlasa. Kelajakda men universitet ochishimizni xohlardim. Mana shu jamoamiz bilan birgalikda, ya'ni masalan, hozir ko'pchilik chetga ketyapti, sifatli bilim uchun to'g'ri qilishyapti. Masalan, men ham shunaqa qilgan bo'lardim agar 5 yil oldinga qaytganimda. Men shu sifatli ta'limni O'zbekistonga olib kirgan holda, конечно, yo'q demayman unaqa joylarni. Absolut nol demayman. Lekin o'sha o'zimiz ochib, o'zimiz o'sha sifatli ta'limni bitta joyga yig'igan holda bolalar ketolmagan bolalar uchun, mana shu yerda qolish qolgan imkoniyati yo'q ketishga bolalar uchun sifatli ilm maskani qilib yaratish. Men hozir xayolimda agar menda prim finans yetarli bo'lganida va o'sha
yig'ilganda komandada o'shanaqa odamlar hammasi men universitet ochgan bo'lardim. Va hozircha hayotimda eng katta maqsad shu. A siz universitetingizchi hozir o'qiyotganingiz qanaqa siz talablaringizga qanchalik javob beradi? Hozir men Toshkent pediatriya tibbiyot institutida o'qiyman. Albatta, qaysidir joylari yaxshi, qaysidir joylari yomon, ideal deb bo'lmaydi. Lekin masalan, men 5 yil oldinga qaytganimda men tibbiyot sohasini umuman tanlamagan bo'lardim. Chunki men institut haqida tasavvurim boshqacha edi va ularni qaysilari o'qlandi, qaysilari o'qlamadi. Ko'pchilikka o'xshab, bizda ham xuddi shunaqa bo'lgan. Siz ham o'qigansiz. Siz ham bilasiz, qaysilardir o'xshadi, qaysilardir o'xshamadi. Shuning uchun agar qaytganimda shu kallam bilan 5 yil oldinga bu joyga kirmasdim. Ya'ni chetga ketarmidingiz? Yo'q. A bizda tibbiyotdan tashqari kimyo texnologiya sohasida qanaqa kamchiliklar bor deb o'ylaysiz? Tuzatsa bo'ladigan, bo'lmaydigan. Endi men bu sohani qanchalik kritika qilishga haqqim bor, men buni bilasiz olmayman. Unda olib qarasam, men kimyo texnolog emasman. Professional kim texnolog bo'lganda men analiz qilish mumkin situatsiya, lekin meni hozirgi miyam bilan fikrim hali ishlaydigan joylar ko'p. Hali nima deydi? Kimyo texnologiya sohasida ko'p ish qilsa bo'ladi, uning uchun albatta kadrlar kerak. Professional kadrlar bo'lsa, как бы bizda resurs bor, uni ishlatish uchun baba intellekt kerak-da, bilim kerak. Shuning uchun kadrlar kerak, hali ko'p ishlash kerak bu sohada. To'g'ri. Olimpiadada 11-chi o'rinda ekamiz. Shu olimpiada ham qanaqadir yordam bergan menimcha bu sohani rivojlantirishga. Albatta. Olimpiada nimani ko'rsatadi? Olimpiada mana shu yosh oralig'idagi yoshlarni o'sha davlatdagi potensialni ochib beradi. Masalan, maktab o'quvchilarini O'zbekistondagi darajasi qanaqa? Dunyo bo'yicha demak 11-chi o'rinda turibdi hozir. Bu juda ham zo'r natija. Bu juda ham zo'r natija, chunki masalan, oltin olish umuman xalqaro kimyo olimpiadasida bu qiyin. Va biz o'tgan yil oldik, bu yil oldik. Undan oldingi yil afsuski 2022 yil 4 ta kumush bo'lib qolgan, oltinga ozgina yetmay qolgan. Lekin mana oxirgi 2 yildan beri barqaror oltin olib kelyapmiz-da. Bu уже как бы status. O'zbekiston yoshlarini potensiali borligini isbotlaydi. Ular ustida ishlasa, uni qanaqadir mahsulotga aylantirish mumkin degan ma'noda-da. Lekin bolalar ko'pisi babi chetga ketib qoldi. Va qaytib kelishi kerak ular. Nima deb o'ylaysiz, o'zi qaytib kelmoqchimi? Qaytib kelmoqchi bo'lgani ham bor. Vaziyatga qarab yondashadigani ham bor-da. Real situatsiyaga real qaraydigan bo'lsak, ularga mos taklif kerak-da. Albatta, ular qaytib kelganda, masalan, ular zo'r bilimlarni olib kelishi mumkin. Lekin bu yerga kelgandan keyin ularni bilimi kimgadir kerakmi? Gap shunda-da. Uni bilimini namoyon qilish uchun, uni qanaqadir mahsulotga aylantirish uchun, ishlash uchun ularda sharoit bormi? Bu ham savol. Bu tomonlari ham bor-da. Agar ularni shunaqa qanaqadir laboratoriya yaratib, investitsiya kiritib chaqirsa, ular albatta keladi, nega endi kelmaydi? Lekin agar unaqa sharoit bo'lmasa-da kelib, oddiy universitetda dars berishi yoki qanaqadir oddiy laborant bo'lish kerak bo'lsa, albatta ular qaytib kelmaydi. Kimchi mehnatga arzimaydi ham. Pul mukofotiga kelsak, shu amaga qiziq bo'lsa kerak. 1 milliard oldingiz. Bu bo'lib berildi, to'g'rimi? Hammasini to'liq olganmisiz yoki nimagadir olib qolindi bu? Yo'q, men 22-23 ta soliq bor edi. O'sha soliq olib qolindi, daromad solig'i qolganini oldik. Bu yil mana bu yildan boshlab yangi qarorga ko'ra soliq ham olib qolinmayapti. Endi to'liq summani olamiz. Uni qanaqa sarflamoqchisiz agar sir bo'lmasa? Endi u pulni jamoam bor, ularning ham mehnati bor. Ularni ham poddержать qilish kerak. Bundan tashqari, masalan, avvalgi yillardagi pullarni men ota-onamga to'liq berganman. Chunki men hali ko'p berishim kerak u pulni. Men ular oldida qarzim bor. Men qarzim bo'lishim kerak deb hisoblayman. Shuning uchun men asosiy pul summani ularga beraman. Masalan, oxirgi yillardagi pullarni biz uyimizni qurib bitirish uchun sarfladik. Chunki masalan, mani dadam fermer, oyim laborant, unaqa nima deydi? Xudoga shukr, yaxshi yashaymiz, lekin uyimiz bor, uyimizni uzoq muddatdan beri qurib kelyotdik-da. Shu pullar bilan tugatib oldik. Bitirib oldingiz. To'g'ri. O'zi muvaffaqiyatda bitta odam ko'rinadi, lekin orqasida o'shancha odam turgan bo'ladi. Albatta, doim aytaman, jamoaviy ish bitta odamga u nima deydi, fizik nagruzka juda ham katta bo'ladi. O'shaning uchun men jamoa bilan ishlayman, nagruzkalarni bo'lishgan holda. O'ta hammani o'zini mehnati bor. Taklifimizga yo'q demay kelganingiz uchun katta rahmat. Sizni
kelajakdagi hamma maqsadlaringizga erishing. Omad tilaymiz. Yana hali zo'r yutuqlarga erishganingizda, undan ham chiroyli intervyular qilish nasib qilsin. Sizga rahmat. Rahmat sizga.